Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Sharaz Ko'rabek va do'stlar, bugun biza meva bo'lamiz, ya'ni mevalarni topamiz. Berkinadi mevalar. Va do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Va unda ketdik do'stlar. Do'stlar, mana menda mabla bor, hamma narsa почти. Chunki men top bo'lganman, mana buni taniymiz. Do'stlar. Do'stlar, birinchi. Vuy, mana qaranglar do'stlar, uzilgan. Hatto. Do'stlar, birinchi narsa qaranglar. Yana yerda qaranglar narsa bor. Do'stlar, hozir men sakrasam ham o'tgacha. Do'stlar. Do'stlar, mana shu mittigina personaj bo'lib sakrasanglar bo'lar ekan ana yerda. Mana shu yerga mana buni olsanglar bo'ladi ekan do'stlar. Men buni olib bo'lganman, chunki o'sha uchun ola olmayman. Do'stlar, ko'rasan, lekin men buni topib bo'lganman. Ketdi. Nima topamiz? Tarvuz, do'stlar, tarvuz ana yerda, lekin uni olib bo'lmaydi почти. Banan? Ha, do'stlar, mana banan, mana bu yerda Hadicha ko'rsatdi. Ha, olaylik. Olish oson-ku. Hozir olib beraman, qarab tur Hadicha. Bittada. Tez olib beraman. Do'stlar, aytgancha mana bu yerda pitsa bor, olsanglar bo'ladi. Oldim men banan, ura! Bugungi yig'ilib yotibdi. Mana qanaqa qilib oladi? Do'stlar, qulflar yig'lamasin. Iltimos, like, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Chunki biza 40 tagacha ozgina qoldi. Bo'lishimiz kerak 40 ta. Voy do'stlar, gapirganimcha qaranglar, limon topdim men. Do'stlar, mana bu yerda ham non bor, olsanglar bo'ladi, lekin bu yerda men olib bo'lganman, o'sha uchun olmayman. Mana bu yerda gapirganimcha do'stlar, mana bu yerda mango bor, olsanglar bo'ladi ham. Ketdik do'stlar. Mana bu yerga chiqamiz. Ikkinchi sekretni narsani olish uchun uni olsanglar, keyin tarvuz ola olasizlar do'stlar. O'shani ham olinglar albatta. Ketdik, mana bu yerga yuramiz do'stlar. Любой personajda ham do'stlar mana shu yerga chiqib qovoq olsanglar bo'ladi va bizga bu qovoq kerak emas, chunki mana bu yerga tushishimiz kerak edi. Tushamiz. Sakraysizlar. Tushdim do'stlar, qaranglar. Tushdim mana shunga. Qaranglar, pastga tushaman. Hali olmaganman buni, qaranglar. Olinmayapti. Olinmayapti. Ha do'stlar, mana olindi. O'tirish kerak ekan. Qaranglar. Do'stlar, qanaqadir eng mitti personajni oldim. Вообще mittigina. Qaranglar. Va mana do'stlar, mana shu bo'ldi. Tarvuzni olsak bo'ladi. Ketdik. Ko'ramiz tarvuzni. Do'stlar, ana yerda nimadir bor. Ketdikchi. Nima? Ketdik, olib ko'ramiz. Chips do'stlar, chips, ura, chips topdik. Hadicha keldi. Şofkun boşlandı. Yuramiz, masjidga chiqamiz. Bu yerda nima bor ekan do'stlar? Do'stlar, masjiddan, xolodilnikdan qaranglar. Ana o'tgacha sakra olasizlar. O'sha yergacha sakrab urinib ko'ringlar. O'sha yerda ham narsa bor. Do'stlar, mana ponchik do'stlar, ponchik. Oldik ponchikni do'stlar. Masjidda ekan, masjiddan bu yoqqa sakrasanglar ponchikka olasizlar. Nima bu? O'lgan banan. Sizlar olasizlar. Sakrasanglar ichiga kirib ketdim, qaranglar. Keyin hali bor ekan. Atiycha kirib ko'ramiz. Как раз manga mos ekan. Hot pomidor. Ovoz ko'ribdi, do'stlar. Ketdichi, qaraylik. A, labirint. A, bu yerdan narsa topish kerak yoki chiqib ketish kerakmi? Nega kirdim o'zi? Narsa yo'q bo'lsa bu yerda. Bormi nimadir? Ketishi labirint. A! Nimadir bormi bu yerda o'zi? Tezroq ketdik, do'stlar. Ketdik, ketdik, ketdik. Sakraymiz. A, ana yerda nimadir bor. Do'stlar, qaranglar. Yo'q, qayerqadir keldim. Qat bu? Qanaqa qilib kelganim o'zim bilmayman, do'stlar. Roblox'da yana shovqin boshlandi. Sarvar Obida. Voy, do'stlar, qayerdaman? Hadicha kuladi, voy bo'ldi stop. Eshikdan kirib yetoldi. Do'stlar, qat Nublar qarab qoldi qumni kulguga. Qat bu? Qayerdaman? Qanaqa qilib keldim bu yerda vosh? Bu yerga вообще. Voy, do'stlar, qaranglar, qayerdaman? Sizlar ham kelsanglar bo'ladi. Videoni, do'stlar, qayta o'sha joyga qaytarib. Qo'zi qorin. Qo'zi qorin olamiz. Nima qilib olamiz? Bo'ldi, do'stlar, oldim qo'zi qorin. Bu yerda hali hech kim kelmagan, do'stlar, bu yerga hali. Ketdik, chiqamiz. Ana tepaga chiqish вообще qiyin bo'lsa kerak manimcha, do'stlar. Sekin rejimni yoqamiz va sakraymiz. Sakradim, do'stlar, yaxshi. Va bu yerda nima bu? Nima bu? Quymoq! Ura, do'stlar, quymoq topdik bu yerda. Do'stlar, ikkinchi qismda qaysi mevani olaylik? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Va do'stlar, shu bilan video tugadi. Qolgan qanaqa qilib olganim mablag'ni keyin keyingi videoda ko'rsataman, do'stlar. Ikkinchi qismida уже keyin yana topamiz ikkinchi qismida. Va do'stlar, keyingi videolarimda ko'rishguncha. Sarvar va Hadija qiladi. Dance, dance music.